ayollar iffatini saqlasin. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, qaysi bir ayol 5 vaqt namozni o'qisa, Ramazonni ro'zasini tutsa, iffatini saqlab, erini rozi qilsa, jannatni xohlagan eshigidan kiraversin deganlar. Bu gap hadisda eshitgandan keyin ayol kishi tafakkur qilish kerak. 4 ta narsa mujassam bo'lsa, bitta ayolda 8 ta eshik ochiq turib kirish, bu qanaqa gap bu? Abu Bakr Siddiqqa faqat shu bashoratni berganlar. Xolos, boshqa bunaqa bo'lsa jannat 8 ta eshigidan kiradi degan gap yo'q. Ayol kishida shu 4 ta narsa, 5 vaqt namozni o'qiyapti, ro'zani tutyapti, iffatini saqlayapti. 3 ta narsa qolib ketmasligi. Erni rozi qilsa bo'ldi degan fikrga borib qolgan ayol. Namoz turibdi 5 vaqt. Namozni o'qityapsizmi ayolingizga? Sharoit yaratib beryapsizmi, birodar? Shuncha xizmatingizni qilib, namoz o'qimasdan do'zaxga qarab kirib ketmasin. Zurriyotlaringiz onasi bo'lgan, juft halolingiz. Juft halolingiz jannatda hurlardan ham o'tib ketadi go'zallikda. Hurlardan o'tib ketadi. Ana shu huringizni jannatga birga olib keling, namoz o'qiting. Imkon yaratib bering. Ramazonda ro'za tutsin, iffatini saqlasin.